السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. رحمت kaldım. Sizde kendinizde abone olup size ailesi taptım. Benim ağzı bana kırıp durursuz Taşkent hakimi Erzeyni Hüdayın'a eğitmek istememi diye yaptı. Ben Ergan hakimi Romali'ye ağzını tıkıp koyamam diye yaptı. Sakın hakkı da yaptı diye düşünüyorum. Ben de hiç düşünüyorum diye mahkeme sonra başladım. O şey böyle demek ki Erzeyni Hüdayın'a eğitmek istememi. O Hüda hakkımızı Hüda bitti bu. Ki o işte de mi yaptı ya? Hani hani özür dilerim böldü gelmedi böldü mü ben hep ahı gitmem oldu hadi şu ben şu ne böyle hacıya çıkıyorsam bu arada mı yoruz yoksa da kaç kez hicret kılas hacı Türkiye'ye gelir Türkiye'de Türkiye'de, Türkiye'de gelip böyle bir ruhsat verilgen hemen gelip böyle ruhsat verilgen gelip böyle bir ruhsat verilgen partiyası var ulandı. Unga nima farqi bor hozir siz aytayotgandan ko'ra yomonroq u O'zbekistondan ko'ra yomonroq u huquqlari. Afg'onistonga Shomga. Shomni qayerga hijrat qilasiz? Shomda fitna bo'lib yotibdi-ku. Qayerga hijrat qilasiz Shomni? Shom fitna qanday? Fitna bo'lyapti. Fitna qatl bo'lib yotibdi. Musulmon musulmonni bir-birini takfir qilib yotibdi. Rusiya, Amerika, Xitoy, Iron bir-biri bilan urushyotibdi o'tdi. Ularni qo'g'irchoq o'yinchog'i bo'lib, o'tdagi musulmonlar mana shunaqa men hijrat qildim degan bolalari qo'liga qurol berib, urush qilib yotishibdi. Qanday hijrat qilasiz o'tga? Hijratni o'z bilasizmi, farzi qanaqa qachon hijratni farz bo'lishini? Ne o'shanga sizdan so'ramoqchiman, ilm kam o'shanga sizdan so'ramoqchiman-da. Yo, unaqa narsalarni, unaqa narsalarga unaqa narsalarga boshingizni aylantirmang, ilm o'qing, kitob o'qing, shariatni o'rganing, o'sha uzuq yuluq internetdagi uzuq yuluq gaplarni eshitib olib hijrat qilishim kerak, bunga kim javob beradi qilmasdan kitob o'qing, shariatni o'rganing. Ilmim kam degan narsa bahona bo'lmaydi, jaholat bahona bo'lmaydi, ilm o'qish kerak. Demayapti, ancha bo'ldi buni deganiga. Undan keyin nimaga unaqa deganini chiqdi. Farg'ona hokimi ham hozir demayapti uni. Farg'ona hokimi ham hozir demayapti. U oldin aytdi-da, keyin chiqib kechirim so'radi. Xato qilsam uzr kechirasizlar dedi. Shaxsiy gapim, davlatni gapi emas bu. Davlatni siyosatim emas bu. Meni o'zimni ahmoqligim deb chiqib uzr so'radi. Buni bilasizmi, Farg'ona hokimi oldin ham haligi 52 nafar uzr odam o'lgandi, esizdami, Qozog'istonda portlab ketgandi, bilasiz? Portlamagan, avtobus yongan. Ha, o'sha avtobus yongan, portlagan, bola men bilmayman. Ana shunga ham o'sha yerdagi payg'ambarlarda sen hajiga bormaysan deb unaqa gap chiqaraverdi, esiz bilasizmi? Yo, bilmayman, gap chiqarsa nima bo'ladi, nima qilibdi gap chiqarsa? Chiqarsa o'lib ketmaydimi? Siz O'zbekistonda boshqa ijobiy tomonlarni ham ko'ryapsizmi? Ha, men hammasini ko'ryapman. Nimani ko'ryapsiz? Ijobiy tomondan nima bo'lyapti O'zbekistonda? Ha, namoz o'qilyapti. Yana? Qur'on o'qilyapti. Yana? Shuni men ko'rganim. Ikkita xolosmi? Namoz, Qur'on o'qiyotganini ko'ryapsiz xolosmi? Ha. Ha, boshqa yana izlang, yana qidiring, yana juda ko'p narsalar bo'lyapti. Dunyoni hech bitta burchagida 100% shariatga amal qilayotgan davlat yo'q. Hijrat qilaman degan odamni bu hech qayda yo'q hozir. Qayerda bor? Hijratni farzi bor. Hijrat Niso surasi 97-oyatni ochib o'qing. Hijratni vojibligi inson joniga, moliga, diniga tazyiq bo'lganda hijrat qilinadi. Keyin hijratni ijtihodiy tomoni bor. Qaysi davlatdan qaysi davlatga, qaysi diyordan qaysi diyorga hijrat qilinadi. Uni o'zini shartlari bor. Bu hijrat bo'lmaydi, ko'chib ketish bo'ladi, qochib ketish bo'ladi, masalan mas'uliyatni tashlab. Afg'onni qayerga borasiz? Afg'onistonda sizga kel, men senga shariatni bitta 100% o'rnatib beraman degan anaqa bormi o'tda sizga? Kim bor Afg'onistonda? Afg'ondan telefon qilib yotishdi bizga, O'zbekistonga borsak bizni kechirarmikin? Hozir bilmasdan ko'chaga chiqib qo'yibmiz, qo'limizga qurol olib olganmiz. Endi biz O'zbekistonga qaytolmayapmiz, shuni qanaqa yo'lini qilsak bo'ladi deb so'rayotibdi odamlar.
Həmiyə oşam o, əndi Abdülaziz Fərdi, Abdü Salah digənlər eşitib qaldım da, Həm məsələn, orqasıda pul tikib, məsələn, sizə qoxşa gələrini əldə oturuşdu ola. Abdülaziz Fərdi ilmi yox, şəriyyətdə yaxşı düşünür digən bolamaz. Adamlarına əldə yotubdu, xavariç adam. Kim? Oyatlar o'qib beradi-ku. Oyatni ham men o'qib bera oladi. Ozgina Misrda yashasangiz, siz ham o'qib bera olasiz. Lekin oyatni dalilini keltirish ahli ilmlarni ishi. O, Hazrati Aliyni o'ldirgan odam bor tarixda, bilasizmi? Yo'q, bilmayman, aytmaganman. Hazrati Aliydek. Hazrati Aliydek zotni o'ldirgan odam bor tarixda. Abdurrahmon ibn Muljim degan. U ham oyat o'qib o'ldirgan. Oyat o'qib Aliyni Müslüman ayet o qori bo'lgan, murattab qori bo'lgan. Qori bo'lgan. Qur'onni 100% yodlagan qori odam bo'lgan. Inil hukmu illa lillah deb Hazrat Ali'ni o'ldirgan. U xavorijlarni hammasi aytib beraveradi. Lekin ma'no aytayotganda aldaydi odamlarni. Shariatning maqsadiga zid bo'lgan gapni gapiradi. Ha, o'sha men masalan Toshkentda ham masalan Malika mozorida bolalarni ko'pinali olib ketdi. Tog'onlarni qirdi. O'shanga nima deysa ke, men shunga tushunmayman. Yo, ularni olib qo'ydim. Yo, sizga aytayapman-u, problema hamma joyda bor. U problema yaxshi emas, to'g'ri emas. Soqolni qirish, majburlab qirish, ro'molni yech deyish to'g'ri emas. Men unga qarshiman. Har doim aytib kelyapman buni. Men bundan keyin ham aytaman. Lekin mana shuni bahona qilib, qayerga hijrat qilasiz? Sizni nima joningizga, molingizga tahdid bo'lyaptimi? Namozingizga tahdid bo'lyaptimi? Yoki O'zbekistonda umuman musulmon qolmadimi? Bu narsalar oddiy narsa emas-da u, siz o'ylayotgan. Yoshingiz nechida sizni? Yoshim 20 da. Yoshsiz, ko'ryapsizmi? Hali yana bir 10-15 yildan keyin sal fikrlaringiz tinadi sizni. Hozir Abdulla Zufarni eshitmang. Sizni manipulyatsiya qiladi, boshingizni aylantiradi-da, o'shani gapi haq deb o'ylab qolasiz. Vaholanki haq bo'lmaydi u. Tanqid qilaverish haq emas. Payg'ambarlarni sunnati problema, muammoni ichida ham yaxshilikni ko'ra bilish. Tushundingizmi? Yaxshilikni ko'rsata bilish. Masalan, hozir Abdulloh Sufar degan u to'g'ri yo'lga boshlayaptimi? Yo'q, yo'q. To'g'ri yo'l bo'lsa, mutlaqo noto'g'ri. Mutlaqo noto'g'ri, xavorij u. Xavorij bilasizmi, eshitganmisiz? Eshitganmi? Xavori, jahannam itlari deb payg'ambar alayhissalom ogohlantirganlar. Yatakallabuna bi alsinatina deganlar. Bizni tilimizda gapiradi, shariatdan gapiradi ko'rinishida. Lekin kim ergasa jahannamga ketadi deganlar. Abu Salohlar ham pulga ishlayapti. Borgan odamiga pul oladi har bittasiga. Abu Salohning yonida yurgan odamlar menga telefon qilib, qanaqa ketish bilmayapmiz, o'kaya deyapti menga. Hozir bittan sizga chiroyli gapiraveradi internetda, borasiz. Chiroyliq internetda chiroyli gapiraveradi, lekin borasiz, borganingizdan keyin qo'lingizga qurol beradi, orqaga qayta olmaysiz keyin. Shomdan telefon qilyaptimi sizga? Men qanday yozib topdim? Shomdan telefon qilyapti. Afg'onistondan qilyapti, Pokistonda qochib yurganlar bor, ular qilyapti. Eronda qochib yurganlar bor, ular qilyapti. Ular biladi. Nima bo'lib ketgan shunaqa? Nima deganim shunaqa bo'lib ketgan, hozir hamma joyda internet bemalolmi? Hammasi pushaymon qilib yotibdi, o'sha borganlari, ularga qo'shilganlari. Hozir siz aytmoqchisiz, hozir demoqchisiz bu masalaga shartli bilan. Nima demoqchiman? Hijrat yo'q degan masalaga olib kelyapsiz-da, Alloh taolo meni tushunmaychi, endi aqlim yashayapti endi. Hijrat O'zbekistondan chiqib ketish yo'q, shar'iy nuqtai nazarda. Masalan, rizq talab qilish, talabi ilm bor u, lekin shariat aytgan, payg'ambar alayhissalotu vasallam o'sha da'vat qilgan Niso surasi 97-oyatda talab qilingan hijrat O'zbekistondan qilinmaydi. Chunki hijratni sharti topilmayapti. Hijratni sharti doril kufr bo'lish kerak. Doril kufr joni, moli, dini, ya'ni shariatiga amal qila olmaydigan joy bo'lish kerak 100%. 80%, 60% amal qilsa ham hijrat qilmaydi debdi. Bo'lmasam, masalan, siz nimaga uni chiqarmadingiz boshimda? Soqolni qirganlar gapirmadi, ular noto'g'ri ish qilyapti, aytmadi. Shunga men aytmadimmi, sizni eshitmadingizmi? Men siz aytmadingiz. Sizni eshitmadingiz. Aniq, Alloh taolo ko'rib bilib turibdi, men aytdim bu gaplarni. Sizni eshitmagansiz. Soqolni noto'g'ri qilyapti. Noto'g'ri qildi deb aytdim shuni.
efirda qildingiz yoki kanalingizga chiqmadi? Jonli efir qildim. Ha, kanalingizga kelmadi o'shani ko'rmadim, qanday qildingiz? Shekilli demang, siz bor-ku mana shunaqa masalalarni mana siz kichkina kichkina nuans bilan ko'rib turibsiz mana hozir. Meni qimadi deb da'vo qilyapsiz. Boshqa narsada ham shu yo'q, mana shu mezon noto'g'ri demoqchiman. Siz ko'rmagansiz. Siz bilmagan narsangizni bu noto'g'ri demang. Siz eshitmagan narsangizni aytmadi demang. Men eshitmadim shekilli, noto'g'ri bo'lsa kerak deng. Shunda to'g'ri yo'lni topasiz. Tushundingizmi? Ha. Azor akam, Abdullohni qaraytdan kimni ajoyib aytdi, Hanafida soqolini qirib men chiroyli qopman desam, qabul bo'ladigan Abdulloh Zufariddin Allohga aytdi, shuni aytdi. Abdulloh Zufarlar adashgan odamlar, sizga aytyapman. Ilmiy bahsni necha marta chaqiryapman. Abdulloh Zufarga aytyapman. Chiq ilmiy bahsga, aldama yosh bolalarni. Asosan aldanayotgan sizlar. Abdulloh Zufarga biror dona ahli ilm ergashgani yo'q. Biror dona. Atrofida yo'q ahli ilm. Yo'qmi? Biror dona ahli ilm. Kim ergashgan? Menga ayting, kim ergashgan? Ilmli, sal shariatni biladigan odam kim ergashgan? Bitta ham yo'q. Mana shu umuman shariatni bilmaydigan 18, 19, 20, 25 yosh atrofidagi bolalar ergashib yuribdi bilmasdan kimga ergashib kanini. O'shani siz qolganingizda telefon qildim, topdim. Tushundingizmi? Shoshilmang. Ota-onangiz bormi? Ota-onam bor. Ota-onangizni roziligini oling. Sizga eng katta jihod, eng katta hijrat ota-onaning roziligi hozir. Boshqa masalani yig'ishtiring. Boshqa masalalar hammasi siyosiy masalalar. Jihod yo'qmi hozir? Ya'ni jihodni qaysi turi? Jihodda 6 xil turi bor. Masalan, Qur'onda jihod so'zi necha marta kelgan? Ko'p kelgan bo'lsa kerak, Alloh taolo Alloh taolo rasulga buyurgan, to'g'rimi? Bor. Buyurgan, to'g'rimi? Ha, buyurgan. Masalan, hozir Rossiya, Amerika urushadi deyapsiz-ku. Shunda u Rossiyada kofir bir-birini urushadi-ku. Qanday musulmon urushadi? Shunga Rossiya kofir bo'lsa, Amerika kofir bo'lsa. O'sha geopolitik maqsadlari bor-da. Amerikani Suriyada o'zining maqsadlari bor. Rossiyani Suriyada o'zining maqsadlari bor. Turkiyani Suriyada o'zining maqsadlari bor. O'sha maqsadlar uchun taxtada maydonda pechkalar kerak, pechka. Ya'ni kallasida hech narsa yo'q, qo'liga qurol bersa Allohu akbar deb bir-birini otaveradigan pechkalar kerak. O'shaning uchun shunaqa odamlarni da'vat qilib chaqirtirishyapti, Abu Salohlarga pul berishyapti, da'vat qilib chaqir odamlarni, har bittasiga faloncha pul beramiz deyshyapti. Borgan odamlarni o'sha ichkarida urushtirishyapti bir-biriga. Aslida katta davlatlarning siyosiy o'yini, maydondagi o'yini u. Ha, u yerda hozir musulmon bir-birini otyapti deysizmi? Musulmon bilan ham urushyapti. U kofirlar bergan qurol bilan kofirlarni otyapmiz deb o'ylayapti odamlar. Abu Salohlar qurolni qayerdan olyapti deb o'ylayapsiz. Nimani? Bilmayman. Alloh berayotgandir Allohni. Shu to'g'ri fikrmi shu? Alloh berayotganini hamma biladi. Payg'ambar alayhissalom ham Uhud jangiga chiqqanda chiqaveringlar, Alloh beradi qurol demaganlar lekin hech qachon. Ha. Qurollanish kerak. Va aiddu lahum mastata'tum min quvvah degan sura va oyat bor. Tayyorgarlik qilinglar deydi. Quvvatingiz bor, chug'urlating deydi-ga, to'g'rimi? O'sha quvvat o'zingizda bo'lish kerak, o'zingiz qilishingiz kerak. Ya'ni dushmandan qurol sotib olib, dushmandan kalashnikov sotib olib qanaqa dushman bilan urushadi? Qanaqa qilib? Hozir Amerikani F-37 mi shunaqa qiruvchi samolyotlari chiqdi. F-16, F-17, F-18 da o'sha eskirdi. F-16 bo'lsa bitta F-16. Butun boshli, masalan, Turkmanistonni to'rttasi yo'q qila oladi-da, butun xalqini qirib tasha oladi F-16. Bilasizmi shuni? Biror dona yo'q siz aytayotgan o'sha Abu Salohlarning qo'lida. Abu Salohlar maydonda o'rtada urushmi, urush deb turgan odamlar ular. Urush to'xtatmaslik uchun o'tirgan odamlar. Qanday qilib siz o'tda jihodni shuncha shartlari turibdi bu yonda? Aldayapti sizni hammasi, aldayapti. Borganingizdan keyin sizni
o muborak bo'lsin, Allohu akbar, maladingiz zo'r keldingiz deb sizni qurbon qilishadi. Nima qilyapganingizni bilmaysiz, ot degan joyga otasiz. Yo'q, men buni otmayman deb to'xtamaysiz keyin. Orqaga qayta olmaysiz, orqaga qaytaman desangiz boshingizga problema keladi. Hozir, hozir kallani ishlating. Hozir to'xtating Abdulloh Zufarlarni eshitishi. Sizga bu kasallikni davosi bo'lmay qoladi keyin. Bu yomon og'ir kasallik. Adolat. Savollarimga javob olsam bo'ladimi? Mana olyapsiz-ku. Yaqin savollarni beraversam bo'ladimi? Javobini olyapman sekin-sekin. Ha, bering. O'sha savollarni berganingiz yaxshi. Abdulloh Zufarga savol bersangiz, sizga hijrat qil deydi. Qayerga desangiz, Shomga deydi. Shar'iy asosi yo'q lekin. Shar'iy asosi yo'q. U ham hozir bitta davlat. Uni ham chegarasi bor. Shartnoma qilingan. Masalan, Payg'ambar alayhissalotu vasallam shartnoma qilinganlarga qarshi urushishni harom deganlar. Eshitgansizda? Alloh uchun yordam berish musulmon musulmonga vojib, faqat o'zaro kelishuv bor davlatlarga qarshi yordam berib bo'lmaydi, harom. Birlashgan Millatlar tashkilotida musulmonlar o'zaro kelishgan, o'rtada imzo bor. Suriyani davlat sifatida tan olgan, hamma Turkiyani davlat sifatida tan olgan, Iroqni davlat sifatida tan olgan musulmonlar. Endi siz borsangiz o'tga, sizni qurol berib turib chegaradan kirib urushga yo'naltirsa, shartnomani buzyapsiz siz, musulmonlarning shartnomasini buzyapsiz. Qanaqa jihod bo'ladi bu? O'sha o'ylagan. Bu jinoyat bu. Bu jinoyat, jinoyatni shariat nomidan bular amalga oshirishga harakat qilyapti. O'zi Abdulloh Zufar, men o'zim qilyapman desa ergashmaydi odamlar unga. Shu yosh bolalar ham ergashmaydi. Men shariatdan gapiryapman deydi. Oyatni o'qib beradi, ma'no aytganda aldaydi. O'shuning uchun ko'zni oching. Oyatlar to'g'rimi? Oyatlarni o'qiyveradi, ma'no, tafsir mufassirlar aynan kimga aytgan uni, nima sababi bor uni, u tomonlarini yaxshi bilmaydi. Keyin nimani nimaga dalil keltirishi yaxshi o'qimagan u. Chunki ustozi yo'q uni, ustozlari voz kechgan undan. Yuzi ko'rgan ustozlari. Chunki u ustozlarga o'sha yuzi ko'rgan, menga aytgan Sodiq Samarqandiy. Meni shogirdim mas'u degan. Bir soat nasihat qildim, bir tiyinga olgani yo'q nasihatimni dedi. Shaxsan o'zi aytdi menga. Gapimni eshitdingizmi? Siz hamma narsani yig'ishtiringlar, nima ish qilasiz hozir? Nima kasb qilasiz? Tushunmadim. Nima ish qilasiz? Nima kasbingiz hozir? Menman, shu svarchikman. Svarchik, yana institutlarga topshirmaganmisiz o'qishlarga? Yo'q. Ha, bo'lmasa o'sha svarchiklik bilan pulni topasizmi? Ota-onangizga yordam tegadimi? Uylanganmisiz? Yo'q, endi. Uylaning, siz o'sha o'zingizni, oilangizni harakatini qiling. Yamandan bir odam Madinaga kelgan payg'ambar alayhissalom oldilariga hijrat qilib. Rasululloh undan so'raganlar, "Sen Yamanda qarindoshlaring bormi?" deganda, "Ha, bor. Kim bor?" desa, "Ota-onam" degan. Payg'ambar alayhissalom, Abu Dovudning rivoyati bu. Imom Abu Dovud Sunanda qilgan rivoyatni. "Ha, Yamanda ota-onang bo'lsa, bor ota-onangni rozi qil" deganda. Bu yerda Madinada yurma deganda. Borib ota-onang haqida jihod qil deganlar. Bu hozirgi vaziyatda sizni eng katta jannatingiz ota-onangiz. Boshqa sizga ya'ni eng katta qilinadigan ajr savobli ish yo'q, chunki qo'lingizdan boshqa ish kelmaydi sizga. Ya'ni uni sizdan talab ham qilmaydi hech kim. Kambag'al odamga zakot ber deyilmaydi. Ya'ni kambag'al puli yo'q odam zakot bermaydi. Qaytanga zakot oladi. Siz ham hozir shunaqa vaziyatdasiz. Ota-onangizga yaxshilik qiling, ularning duosini oling. Sizni jannatingiz o'zingiz oyog'ingiz ostida turibdi. Hozir aniq bilaman, mana shu gaplaringizni ota-onangizga aytsangiz, ular ham sizga rozi bo'lmaydi. Chiqib ketma, nima qilasan? Bizni tashab ketib nima qilasan deydi. To'g'rimi? Ha, aytganim yo'q-da. Mabodo aytsangiz shunaqa deydi. Taxminan men masalan aytsangiz shuna xafa bo'ladi baribir. Chunki sizni unaqa tashab ketib yuborishlarini xohlamaydi. Shu 20 yoshga kiribsiz endi. Endi ota-onaga sal yordamingiz tegsin. Ularning duosini oling. Eng katta ish shu. Men
o'tirish kerak. Masalan, ayt, bu Quddus haqida gap bor, masalan, musulmon opalarni zo'rlab, musulmonlar bor. Sizni chaqirish uchun shunaqa sizga sizni chaqirish uchun sizga o'xshaganlarni chaqirish uchun shunaqa narsalarni ko'rsatishyapti. U narsalarni zulm bo'layotgani, unga o'xshagan noto'g'ri ishlar bo'layotgani dunyoning hamma joyida bor gap u. To'ppa to'g'ri. Gapning oxiriga yetmasa, eshitinglar, yosh bolalarga ustularga bombalar tashlanib qiladi-da, o'shanga o'ylanib qolasiz-da bu. Nima qilasiz? Xo'p, mana farazan ishlayotgan gap to'g'ri deylik. Borib nima qilasiz? Bomba tashlasa, bombani ushlab olasizmi? Yo, innamal mu'minuna ikhvaligida men hech kim inkor qilmayapti uni. O'sha birodarlarimiz bizni ham, sizni ham, siz ham meni birodarimsiz. Sizga aytayapman hozir, siz meni birodarim bo'lganing uchun aytayapman. Hozir borsangiz, farazan o'sha bomba tashayapti yoshlarning ustiga, siz nima qilasiz? Bombani ushlab olasizmi? O'shanga hech narsa qila olmaysiz. Qaytanga, qaytanga sizni ular terrorist deb e'lon qiladi. Mana shu bomba tashayotganimizni asosi mana shu terroristlar deb sizni ko'rsatadi. Sizni bahona qilib ko'rsatib, portlatish uchun mana qonuniy haqqimizni foydalanyapmiz deydi. Siz bormasangiz, Abdullo Zufar odam jo'natmasa, Abu Salohlar o'sha yerga kirib, birovni davlatining chegarasini buzmasa, shu urushlarga bahona bo'lmaydi. O'sha bahona uchun chaqirishyapti ular. U bolalarni o'ligini ko'rsatish, u odamlarni rahim keltirish uchun xolos. Hamma joyda bor u. Hamma joyda bor, juda unaqa bo'rttirilgan emas. O'sha hozir Rossiyani Suriyaga kirib kelishi bahona shu terroristlarga qarshi urushyapmiz deb kiryapti. Ungacha Suriyani xalqini maqsadi boshqa edi. Maqsad umuman geopolitik. Umuman, o'tta ularning maqsadi islom bilan urushish, jang qilish, unaqa da'vo emas. Terrorist deb sizlar o'sha yerga borgan odamlarni e'lon qilib olgan. O'sha bahona bilan butun dunyo omma afkoriga to'g'ri biz qonuniy kiryapmiz bu joyga deyapti. O'shanga siz borsangiz yordam berasiz, xolos, ularni kirib kelishini qonuniylashtirasiz. Qo'lingizdan hech narsa kelmaydi demoqchiman. Faqat urushni ko'payishligiga, o'sha yerda urushni yanada olovlanishiga ozgina hissa qo'shasiz, xolos. Hech qanaqa musulmonga yordam bera olmaysiz o'tga borib. Chunki qurolni o'shalardan sotib olasiz, qurolni o'shalardan olasiz. O'shalar chizib bergan koridorga kirasiz, o'shalar ko'rsatib bergan hadaf mo'ljalga o'q otasiz. Boshqa sizning imkoniyatingiz yo'q edi. Tushundim, masalan, unaqalab eshitdim-da, yana shiyalar deb eshitdim. Shiyalar haqida nima deysiz? Shiyalarni ahli bid'at deyiladi. Kufrga tushganlari bor, kufrga tushmaganlari bor. Shiyalarni bir qancha toifasi bor. Kufrga tushmaganlari ahli bid'at deyiladi. Ularni ya'ni ahli bid'at bo'lsa-da musulmon deyiladi bir toifasini. Ba'zi toifalari bor, ularni kofir deyiladi. Lekin Suriyada bo'layotgan ish avvalo, Suriyada bo'lgan ish avvalo siyosiy maqsad bilan boshlangan, demokratik huquqlarimizni talab qilib chiqdi deb miting qilishgan, ish chappasiga ketib, qurol ko'targandan keyin endi qilgan ishlarini oqlash uchun masalaga diniy tus berishyapti, xolos. Shiyalar kofir, biz ularga qarshi urushyapmiz deb olishdi. Ungacha faqat siyosiy maqsad bilan chiqqan ular. Arab bahori degan narsani izlab ko'ring, o'tta umuman boshqa narsalar bo'lgan. Endi biz shiyalarga qarshi chiqqan edik deb o'zlarini gaplarini aylantirib olishyapti. O'tta shiyalarga qarshi gap yo'q unaqa. Diniy emas o'ttagi qilyotgan urush. Siyosiy politik ishlar hammasi. Gapga tushundingizmi? Hammasi aytmaydi. Hammasi aytmaydi. G'urobiy degan bitta kichkina toifasi aytadi. Hammasi aytmaydi. Isno ashariya degan shiyalar bor. Ular o'sha ahli sunnaga eng fiqhi yaqin bo'lgan shiyalar. Ularni kofir deb bo'lmaydi. Ahli bid'at deyiladi. O'shani so'ragandim-da. Gapimga tushundingizmi siz bugun? Ya, savollarni bersam bo'ladimi? Vaqtingiz yo'qmi? Bor, bor, ya, gapimga tushundingizmi deyapman o'zi. Ha, tushundim. Savol bergan, savol berishda sizga bunda odob axloqni o'rgatayinda, siz bir gapni tushunsangiz, o'sha masala bo'yicha dalil sizga
sabit bo'lsa, savolni yana qaytadan o'shani beraverish to'g'ri bo'lmaydi, tushundingizmi? Masalani so'radingiz, men sizga hijrat haqida, jihod haqida umumiy xulosalarni gapiryapman. Shomdagi masala to'g'risida umumiy xulosalarni gapiryapman. Sizning eng katta vazifangiz hozir suvarchiligingizni qilib, ota-onangizga xizmat qilish. Shunda musulmonlarga yordam berasiz. Eng katta yordamingiz shu bo'ladi. Hozir boshqa narsaga kirishsangiz, Abdulloh Zufar aytdi deb borsangiz, faqat musulmonlarga zarar keltirasiz. Chunki voqealik shu. O'sha sizga o'xshaganlarni tezroq maydonga tushib, musulmonlarga zarar berishini xohlayotganlar bor. Ularni o'yinchoqga o'ynaysiz xolos, boshqa yo'l qila olmay qolasiz. Gapga tushundingiz-a? Abdulloh Zufar Qadamasiz, eshitganingiz bilan tahlil qila olmaysiz uni. U yolg'onchi bola, payg'ambardek zotni sehrgar degan bola. Payg'ambarni sehrgar degan odamga qana ergashasiz? Abdulloh Zufar aytgan-a, payg'ambarni sehrgar degan. Ya'ni shu darajada haddan oshgan bola, shu darajada qush jarayonida uni qilib qanday haqni odamlar qabul qiladi? Haqni ta'sir kuchi bo'lish kerak kalomda. Aslida hadisda aytganlarida inna minal bayan ila sihr deganlar. Bayonda sehr bor. Odamlarni bayon bilan sehrlash kerak. Bu muboh sehr. Rasululloh buni hozir bir ma'noda maqtov tarzida aytganlar. O'zingda bo'lgan haqni sehrlik qilib ta'bir qilib ber. Ta'sirlik qilib ta'bir qilib ber. Rasululloh o'zlarining da'vatlari ham shunday edi, aytdi-ku. Da'vat qilsalar og'izlari ko'tarilib, tomirlari chiqib, ishib, ko'zlar qizarib da'vat qiladilar. Nimaga? Ana shu sehr bo'lsin. Ta'sir qilsin. Uni unga ergashayotgan odamlar uni nima deyotganini tarqiga borib bormaydi. Mana mana shunaqa sehrgar desa ham, ha, bu Abdulloh Zufar zo'r gapirdi deb yuraveradi. Vaholanki shariatda, islomda, salaf ummatini ichida bugunga qadar bu gapni faqat mushriklar aytgan. Hech kim aytmagan payg'ambar alayhissalomning gaplarini sehr deb. Bitta abi roxta arzlashib qo'yam, kemaysizlarmi? Aytam musulmonlar o'ldirilyapti, degan o'shanga o'ylanib qoldim-da men shu aka. O'zi yo'q lekin. O'zi ham bekinib olgan, bir joyga o'tirib olgan. Kim bekinib olgan? Abdulloh Zufar. O'zi bormaydimi o'zi? Ha, shomga deysizmi? Ha, o'sha kelinglar degan joyga o'zi bormaydimi? Endi chaqiryapti, borsa kerak deb bilmayman, qaydan bilaman. Ha, bormaydi. Sizga o'xshaganlarni borg'izib qurbon qiladi shu. Masalan, hozir Soqolsiz yuramiz men endi biz atanda. Yo'q, soqol qo'ying. Qo'ying soqol. Ha, soqolni qirtishatdi-ku. Yo'q, qirdirmayapti. Bitta yarimtasi qonunga xilof ish qilyapti, noto'g'ri qilyapti. Yuribdi soqol qo'yganlar. Hozir aytdingiz-ku, men xato qilyapsizlar deb aytdim men. Aytdimi? Chiqardim daftarga. Siz o'shanga hozir yana bu gapingiz boshqacha bo'lyapti. Xato qilyapti bir ikkitasi deyapsiz. Aytdim-ku, xato qilyapti. Xato qilganini gapirdim men. Xato qilyapti. Ommaviy unaqa qilayotgani yo'q, yolg'on u. Ha. Bu 286 ta odamni soqolni qirtishadi. O'shanga nima? Yolg'on. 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 Siz o'zi chetdasiz shekilli, bu yerda ichkaridagi bo'layotgan voqeani quloq-quloq eshitib gapiryapsiz. Yolg'on, aksari yolg'on. Men O'zbekistonda turibman. Qanday quloq-quloq eshitaman? Yolg'on o'sha majburlab qiryotgani xato qilyapti. Kim qiryotgan bo'lsa, haqqini talab qilgan odamlar yurib soqolni qo'yib. Toshkentda o'zida bolalar ushlab soqolni o'sha joyda qirib tashladi. Hali soqol qo'yganini ishtirof sotib tashladi. Kim bildingizmi nimaga buna qildiganini aytganini bayonot berganini o'qidingizmi keyin? Soqol qo'yganlar sotdim vallohi. Yo'q. Tushunmagan narsangiz, ko'ryapsizmi? Men sizga aytyapman. Siz gapga tushunmayapsiz yo tushunish xohlamayapsiz. Men sizga aytyapman, noto'g'ri qilyapti. O'sha hokim ham noto'g'ri qildi, soqolni kim majburlab qirgan bo'lsa ham noto'g'ri qildi. Noto'g'ri qilganini bilib, davlat bayonot berdi. Aytdiki, biz majburlab qirishga qarshimiz, o'z ixtiyori bilan oldi falon odamlar dedi. Rostmi yolg'onmi? Davlat majburlab qirishga haqqi yo'q. Qonunda, konstitutsiyada haqqi yo'q hech kimni. Buni men aytib kelyapman, boshqalar ham aytyapti. Qo'ygan qo'yib yuradi, haqqini talab qilgan odam yuribdi. Lekin u bu bahona nima bo'ladi? Soqol qo'ymay yuraveramizmi? Nima deganingiz u? Qo'yavering soqolingizni. Ha, bu soqollar qiryapti, gapiryapti, men sizni olib ketib qolyapti, nima bo'lyapti? Mana ayting men, menga hisob kirsa ayting, men soqol qo'yaman deng. Haqqingiz bor, haqqi talab qilish kerak. Hamma narsani sizga musulmonlar qilib bermaydi-ku, o'zingiz ham sal
anaqa sobitroq bo'lishingiz kerak-da. Xuddi siz men musulmon bo'ldim, men xuddi siz men musulmon bo'ldim, endi bu yoqda nimaga menga problema bo'lyapti deb sakrayotgan odamga o'xshayapsiz. Problema bo'ladi, boshingizga sinov keladi, imtihon keladi. U imtihonni boshqadan ko'rmang. Mashinaqa yura olamizmi demang. Ha, sabr qilasiz, harakat qilasiz. Masalan, soqol farzmi, sunnatmi? Sunnat. Ixtilof bor ulamolar o'rtasida. Men eshitganman, 4 ta mazhabda vojib deganda. Yolg'on. Bu nima? Yolg'onmi 4 ta mazhab? Yolg'on vojib deganga. Hanbali, Maliki, shular ular yolg'onchi bo'lsa kerak, katta odamlar. Ular yolg'onchi emas, siz eshitgan, sizga aytgan odamlar yolg'on gapiryapti. Siz yolg'on gapiga fikr ko'tarib yuribsiz. Imom Shofiyida sunnati odatiyya. Gapni eshityapsizmi? Imom Shofiyida soqol sunnati odatiyyaga kiradi. Odatiy sunnatga kiradi. Sunnat farqini bilasizmi? Tushunmadim, ovoz kelmadi. Sunnatning farqlarini bilasizmi? Sunnatning farqlarini bilasizmi? Ha, bilaman. Qanaqa sunnatlar bor? Chatada. Hmm? Chunga bo'lsa. Aytdim-ku, ya, voy. Shu soqolni farqiga bilaman, sunnat emas-ku. Sunnatni, sunnatning farqini bilasizmi? Sunnati odatiyya degan nima degani bilasizmi? Yo, bilmayman, o'sha tushuntiring-da. Men nima tushuntiraman? Men sizga nima anaqamanmi? Siz o'zingiz o'rganingda. Eshitib olib, quloqma quloq eshitib olib, yolg'on gaplarni ko'tarib yurmang bunaqa. Mujtahidlarga tuhmat qilyapsiz. Mujtahidlarga tuhmat qilyapsiz. Imom Shofiyining nazdida soqol sunnati odatiyya, vojib emas. Ha, mana. Sunnat, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan narsa sunnat, to'g'rimi? Sunnati odatiyya deyapman sizga. Sunnat odatiyya? Hmm. Odatiy sunnat. O'sha soqolni Abu Jahl ham qo'ygan edi, o'sha soqolni Abu Lahab ham qo'ygan edi. Payg'ambar alayhi salatu vassalom ham qo'ydilar. Abu Lahab ham qo'ygan, to'g'ri payg'ambarimizdan qo'ygan. Alloh taolo oyat tushirganmi, Rasululloh aytganmi, sizlar maylovingizni qisqartiring. Oyat yo'q bunaqa. Oyat. Rasululloh aytganmi? Oyat yo'q bunaqa. Payg'ambar aytgan shunaqadir. Payg'ambar alayhissalom aytganlar, o'shani sunnati odatiyya degan Imom Shofiy. Tushunyapsizmi? Men sizga soqolli hukmi to'g'risida bahsni o'zim qilganman. Meni bahslarimni eshitib ko'ring. Soqol nima? Soqol qo'yish nima? Soqolni qirish nima? Qirsa nima bo'ladi? Soqol masalasida batafsil jonli muloqotlarni qilganman. Men dalilini bilaman buni. Tagini. Lekin siz hozir 4 ta mujtahid buni vojib degan gapni mujtahidlarga tuhmat sifatida gapiryapsiz. Mujtahidlarning hammasi buni vojib demagan. Endi aytganman, o'ylab ko'rsin. Faqat 4 ta sifat vojib deyapti. Kim aytyapti? O'zim o'qib qoldim-da. Qatta o'qib qoldim. Qatta o'qidingiz. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga soqolni Alloh taolo buyurgan ekan, soqol qo'ying deb, to'g'rimi? Qayerda buyurgan? Payg'ambarimizga Alloh taolo buyurganmi, soqol qo'ying deb? Qayerda buyurgan? Buyurmagan, buyruq yo'q unaqa. Buyurmaganmi Alloh taolo? Yo'q, buyursa xuddi hijobga o'xshab farz bo'lib qoladi-ku. Hamma uni ixtilof qilmaydi unda. Hamma nima payg'ambarimiz o'zidan o'zi soqol qo'yganmi? Ha, odat odatga ko'ra soqol qo'yganlar, ha? O'zining nafsidan odatga ko'ra qo'yapti payg'ambarim. Ha? Ha, masalan, mana bo'ldi, xo'p. Tushunmadim, aka, tushunmadim hozir. Endi hijob masalasi, hijob farz deyapsiz, hijob farz, to'g'rimi? Hijob farz-ku, lekin O'zbekistonda hijob o'ralmaydi. Bunga nima deysiz? Nima deganingiz u? Hijob farz? Hijob farz, Turkiyada ham hijob o'ralmaydi deganlar bor. O'ralmaydi, mana. Alloh taolo aytgandek o'rasa shunday meni hisob kirib ketib qoladi. Kim aytdi? Kim aytdi? Alloh taolo nima degan? Sizlar hur ayollarni, hur ayollarni, to'g'rimi? Hur ayollarni yuzi va qo'li avrat
uyoq avrat tashqariga chiqsa began erkakka uni ham yopish kerak degan, to'g'rimi? Katta aytgan shunaqa deb. Yo'q, katta aytgan. Siz qaysi mazhabdasiz o'zi, aka? Katta aytgan shu yuzini bekitsin degan oyat qatta bor. Mo'mina ayollarga aytganki, o'zingiz mana. To'g'rimi? Hijob haqida men qarang, siz borku hozir, siz svarchik bolasizda, svarchik bola bu yerda 30 yildan beri shariatni dalillarini o'rganib yurgan odamga sakrayapsiz. Men sizga svarchilik masalasida sizga aql o'rgatmayapman-ki, ahmoqlik bo'ladi aql o'rgatsam. Qaysi oyat nima deganini men sizga aytayapman. Qaysi oyat hijobga farz dalolat qiladi? Hijobni chegarasi qaysi miqdorda, mujtahidlar qatta ixtilof qilgan, jilbobni ma'nosi nima, satrni ma'nosi nima, bularni hammasini men juda yaxshi bilaman. Ixtilofli masalalar bular. Siz hozir Alloh taolo yuzni bekitdi buyurgan deyapsiz. U bilmagan narsangizni Allohning nomidan gapirmang unaqa. Shunaqa buyruq bo'lmasa, siz oyat to'qiyotgan bo'lasiz. Shu bilasizmi shuni? Siz aytmoqchisiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zini nafsidan qilgan bu soqol qo'yishi deyapsiz. Imom Shofiy shunaqa deydi, men aytmayapman buni. Odatiy deydi. O'sha paytda shu odatiy bo'lgan soqol qo'yilgan. Shuning uchun sunnati odatiy deydi u kishi. Siz Hanafiydamisiz, aka? Men Hanafiyman-a. Hanafiyda masalan, jihod haqida aytgan, Hanafiyda soqolni qirib, men cho'loq bo'lganman desa, u haqiqat kofir bo'ladigan-ku. Kim aytdi sizga? Kim aytdi siz kimni kofir deb? Men qarang, siz svarchi qalay qilib odamlarni kofir qilib hukm chiqaryapsiz. Yo, tushunmadim, eshitmayapman. Mana men masalan bitta soqolni qirib, oynaga qarab, "O, men chiroyli bo'lganman" desa, bu Hanafiyda kofir bo'lib qoladigan. Bu eshitdingizmi, Abu Saloh aka? Abu Salohlar o'sha mana shunaqa masalalar bilan aldayapti sizlarni. U kufr masalasi siz bilan bizning ishimiz emas. Kufr masalasi mahkama masalasi. Kofir bo'lgandan keyin bilasizmi nima natija chiqadi orqasidan? Nima bo'ladi? Nima chiqadi? Aka, bizda mahkama yo'q-ku. Mahkama bo'lmasa gapiraverish kerakmi? Masalan, Alloh qonunlari bo'yicha biz ishlamaymiz-ku O'zbekistonda. Mahkama bo'lmasa, mahkamagasiz masalan, namoz o'qiyasizmi siz? O'qiyman alhamdulillah. 5 mahal. Masalan, siz qanday telefon qilasiz? Qanday telefon? 5 mahal o'qiyman alhamdulillah. Nimaga u shariat bilan amal qilyapsiz-ku? Yo, mahkama deyapman, mahkama masalan boshqa mahkama bosi bor aka, shuning uchun aka. Men sizga, men ham sizga aytayapman. Namoz o'qiyapsizmi? Namoz o'qiyapsizmi? Namoz o'qiyapsizmi? Alhamdulillah. Roza tutyapsizmi? Roza aka farz bu. O'sha masalan nikoh bo'lsa nikoh o'qitasizmi? Ha, o'qitamiz. Mana shu mahkama shu. Shariatning mahkamasiga murojaat qilyapsiz siz. Borib nikoh o'qib qo'yinglar menga deyapsiz. Siz nimaga shariatning mahkamasiga amal qilmayapsiz deyapsiz? U mahkama bir kishini kofir deyish, bir kishini murtad deyish masalasida u narsa yo'q. Uni da'vo qilmang siz. Sizning ishingiz emas u. Ha. Tushundingizmi? Bu narsa yo'q demoqchimisiz hozir? Hanafiy ekansiz, ana bizam Hanafiy bo'lsa kerak, Alloh olam, bizam O'zbekistonda hamma Hanafiy bo'lsa kerak. Siz Hanafiy emassiz, siz svarchiksiz. Qattan shariatni bilmaysiz. Qattan siz Hanafiysiz siz? Men Hanafiy emasman. Shu Hanafiylikni dalilini bilmagan odam Hanafiyman deb da'vo qilsa, Hanafiy bo'lib qolmaydi. Siz muqallidsiz, siz ergashasiz, bo'ldi. Siz ergashasiz. Sizni mazhabingiz, sizni domlangiz. O'sha domlaga ergashib, siz yo'l topasiz. Abdulloh Zufar yo unaqa bo'lsa, ular demak xavorich siz ularga ergashsangiz. Abdulloh Zufar aniq xavorich, siz o'shani domla desangiz, sizning mazhabingiz xavorich. Hanafiyman deb e'tirofdan kechgacha baqirganingiz bilan siz Hanafiy bo'lib qolmaysiz. Xavorich bo'lasiz Abdulloh Zufarga ergashsangiz. Abdulloh Zufarga ergashayotgan bo'lsangiz, xavorichsiz, u ko'rinib turibdi, bilinib turibdi-yu, ahmoq emasmiz-ku biz. Abu Solih xavorich emas, lekin Abu Solih siyosiy maqsadlarga dinni foydalanayotgan odam. Xavorich emas Abu Solih. Dinni foydalanayotgan. Ha? Xavorich emas, dinni tushunmas. Siyosiy maqsadda foydalanayotgan odam dindan. Ha, bu
qamsoroq sahollarni qo'yadi, ko'rsatursa, musulmonga o'xshab aytadi, kelmaysizlar, baqa musulmonlar o'ldirilyapti deydi. Bu qanday bo'ladi, men tushunmayman. Qani? Abu Salohga kim qurol beryapti? Kim qurol beradi? Ha, bilmasangiz nimaga? Ha, soqol, o'sha soqol qo'yib ol degan masalan soqol qo'yishligi, bizda ham soqol qo'yib yuribdi odamlar. 100% hammani soqolni qilayotgani yo'q. Men sizga aytayapman. Sizga aytdim hozir, soqol olganlar noto'g'ri qildi. Soqolni majburlab olishga hech kimga haqqi yo'q. Rasman ham chiqdi. Biz majburlab olishga haqqimiz yo'q. Biz olib kelganlar o'zi ixtiyori bilan oldi dedi. Lekin qonunan haqqi yo'q deyapman sizga. Sizga savol, Abdulloh, ya'ni bu katibaga kim qurol beryapti? Abu Salohga kim qurol beryapti? Abu Salohga? U sotib olyapti shekilli. Qaydan bilaman? Men O'zbekistondan bo'lsam, Shomda bo'lar ekanman, qayerdan bilaman? Sizga savol, men sizga bilmaydigan narsangizni haqiqatda savol beryapman. Menga unaqa osmondan kelib gapirmang. Sizga vaqt ajratib, sizni odam deb, inson deb, shu bola adashmasin, itliga qo'shilib ketmasin shu deb gapiryapman. Bo'lmasa sizga o'xshagan minglab odamlar bunaqa qilsa gaplashmayapman men, chunki mana shunaqa kallanglar ayni bo'lgan sizlarni. Abu Salohga kim qurol beryapti deb savol berganmisiz o'zingizga? Moli bilan, joni bilan degan jihod deyapti. O'shanga mo'jiz odamlar hujum etgandir deyman-da. Menga qarang, mo'jiz bit bo'lmaydi bu yerda. Bu masala mo'jiz bit masala emas. O'zingizga o'zi savol berganmisiz? Abu Salohga kim qurol beryapti? Qaysi siyosiy partiyaga xizmat qilyapti? Savol berganmisiz o'zingizga? Aka, men sizga javob beraymi? Ha. Javob beraymi? Mhm. Moli bilan, joni bilan jihod qiladi, Abu Saloh chaqiryapti-ku, mo'jiz jihodga kelmaydiganlar moli bilan pul jo'natayotgandir Abu Salohga qurol olgandir. Shu aniqmi shu? Mo'jiz bitmiyo? Yo'q, men shuna deb o'ylayman. Aniq. Vallohi alam aniq? Aniq, aniq. Masalan, boylar ko'p, qancha-qancha musulmon boylar bor, jo'natayotgandir pul. To'g'rimi? Men shuna deb o'ylamaysizmi? Men bilaman ularga kim pul berayotganini, men o'ylamayman. Men ularga kim pul berayotganini, qaysi askarlar bilan birga qo'shilib urushayotganini men juda yaxshi bilaman. Ularni kim, qayerda, ularni ichida juda yaxshi bilaman. Ichida yurgan odamlar bilan aloqam bor meni. Odamlaringiz bormi u yerda? Meni odamlarim emas, menga chiqishgan. Ularni ichida yurib, tupishga kirib qolib, qaytishga yo'l topa olmasdan chiqib menga gapirayotganlar bor. Nima qiladi? U sizga ma'lumotlar yetkazadimi? Masalan, qo'pol ma'lumotlarda josuslik qilamiz demoqchiman. Yo'q, ochiq-oydin gapiryapti. Qanaqa josuslik? Qanaqa josuslik? Masalan, siz jo'natgan odamlar bo'lsa, u yerdan 00 sen bo'ladi-da, to'g'rimi? Kim aytdi men jo'natgan deb? Ularni ichidan chiqqan deyapman. Sizda sal kalla ishkol bormi? Ha, ular yiqilib urmaganmisiz? Ha, sal yiqilmaganman, yaxshiman. Mana svarkada kalla ketib qolmaganmi, ozmas? Aka, sizga bir gap aytaymi? Hali qiyomatga jihod boqiy bo'ladi. Jihod boqiy bo'ladi, ha? U Abu Salohlar urushayotgan jihod, Abu Salohlar aytayotgan jihod emas, mudofa jihodi boqiy bo'ladi. Masalan, jihod. Abu Salohlar qilgan jihod emasmi o'zi? Jihod qanaqa jihod bo'ladi u? Kim e'lon qilgan u jihodni? Rossiya kofir bilan Amerika bilan urushyapti-ku. Kim aytdi uni Amerika bilan Rossiya bilan urushyapti deb? Kim aytdi sizga uni? Rus keldi, Amerika keldi, Iroq keldi, Rus bilan aloqasi bor, Amerika bilan aloqasi bor, Angliya bilan kerak bo'lsa aloqasi bor, Turkiya bilan kerak bo'lsa aloqasi bor, hammasini. U yerda o'yin faqat. Qanaqa qilib u rus bilan urushadi? Qanaqa qilib? Rusni faqat u yerda raketasi uchyapti, xolos, samolyot uchyapti. Qanaqa qilib askarlari yo'q. Rossiya kanallarini ko'rasizmi? Rossiyani kanalini ko'rib xulosa qilmang, ichkaridagi odamlar bilan aloqam bor deyapman sizga. Masalan, bitta musulmon o'ldirsa, hech kim indamaydi. Masalan, mingta musulmon o'ldirsa, hech kim indamaydi, bitta kofir bo'lsa, hamma dunyo sizda rostdan boshda biroz shikal bor.
bir doktorga ko'rining. Hozir nima mavzuda gapiryapsiz? Jihod jihod boqiymi deyapsiz-da, jihod haqidagi dalillarga o'tsak, bitta odamni o'ldirsa, undoq deyapsiz. Voy, unaqa mavzu emas desam, barabanni yoqing deyapsiz. Rossiya deyapsiz, Amerika. Siz sal aytayotgan gaplaringizdan men hammasini yozib olyapman gaplaringizni. Ertaga hammasini tahlil qilib, sizga men jonli efirga qo'yaman. Mana mana shunaqa bular ahvoli deyman-da. Siz o'zingiz bo'yingiz yetmagan narsaga osilyapsiz. Alloh taolo Qur'onda la yukallifulloh nafsan illa usaha degan. Kuchi yetmagan narsani insonga buyurmaydi Alloh taolo. Siz o'zi kalladi ish narsa yo'q, shariatni tushunmaysiz to'g'ri. Mujtahidlar haqida Abdulloh Zufarga o'xshagan bir sharlatanni gapini ko'tarib yuribsiz. Abdulloh Zufar shariatni o'zini qorniga yurgan bola u. Mujtahidlarga tuhmat qilyapsiz. Buni aytsam tushuntirsam boshqa mavzuga o'tyapsiz. Uni tushuntirsam boshqa mavzuga sakrayapsiz. Sizda bir sabot bormi? Ya'ni rujulat bormi? Bitta mavzuda Men sizga javob berib oldim. Bergan savolimga yana aylantiryapsiz. Men sizga javob berib oldim. Jihod masalasini aytdim, hijrat masalasini gapirdim. Oxirgi savol. Abror aka, oxirgi savolim. Bering. Eshityapsizmi? Mhm. Hali hadis bor-ku, to'g'rimi? Qiyomatda o'shani men chaqira bering. Qiyomat kelsa jihod voqe bo'ladi degan. Shahardan bo'ladi degan chola keyin men ishoratga. 1 soat, 1 soat ko'rsatuv qildim shu haqida. 5 soatga yaqin jonli muloqotlarim bor, shuni ko'ring. Jihodni qiyomatgacha voqe bo'lishligi qisqa tushuntirib bering, lug'undab tushuntirib bering, menga qisqa qilib. 5 soatlik narsani qalar unda tushuntirib beraman. Gapni eshitasizmi yo'qmisiz? Eshitaman, eshitaman. Hadisda kelgan jihod boqiy bo'ladi degan ma'no Abu Salohlari qilayotgan ishi jihod degani emas. Hadis o'sha emas, tushundingizmi? Londa ma'nosi shu. Falastinda ham jihod bo'lyapti hozir. Hozir Falastinda ham jihod bo'lyapti. Sharqiy Turkistonda ham jihod bo'lyapti, Turkiyada ham jihod bo'lyapti, O'zbekistonda ham o'sha shariatda kelgan jihodni rukunlari bo'lyapti. Hamma joyda bor jihod. Hamma joyda qiyomatgacha to'xtamaydi bu. Zulm bor ekan, jihod to'xtamaydi hech qachon. Lekin qo'lidan hech narsa kelmaydigan bitta svarchik men jihod qilyapman, palonchi jihod qilyapti deyishligi jihod emas u. Londa ma'nosi shu hadisda. Tushundingizmi? Jihodni siz e'lon qilmaysiz. Jihodni Abu Saloh e'lon qilmaydi. Jihodni e'lon qiladigan o'zini shar'iy asoslari bor. Jihod uchun tayyorgarlik qilinadi. Jihodni o'zini mudofaa askariy quvvati bo'ladi. Jihodni makoni, manzili, hadafi bo'ladi. Jihoddan ko'zlangan maqsad bo'ladi. Maqsadsiz faqat odam o'ldirish uchun jihod qilinmaydi. Jihod degani odam o'ldirish degani emas. Jihodda aslim taslam bor. Birinchi o'rinda shart qo'yiladi. Yoki jizya to'laysan deydi. Uni oldingi shartlari bo'lmasdan turib, uni o'zidan o'zi bir joyga borib, men jihod qilyapman deya olmaydi. Hech kim uni Abu Salohlardan boshqa hech kim aytmaydi uni jihod deb. O'zini faoliyatini jihod deb nomlab olgan odamlar. Ha, tushundim aka, tushundim aka. O'sha men so'ramoqchidim-da aka. Sizga yana bitta gapni aytib qo'yay. Agar musulmonchilik, agar iymon, islom masalasi bo'yicha bir narsani ogohlantirib qo'yay. Bu gaplarni hammasi sizga hujjat. Eshityapman, ha, bo'ldi, tushundim deb ertaga xohlagan ishingizni qilsangiz, qiyomat kunida yoqangizga yopishadi. Alloh taolo buni hujjat qilyapti sizga. Bu chog'da 40 minut qancha bo'pti gaplashganimizga? 50 minut bo'pti. 1 soatdan beri vaqtimni ajratib gapiryapman. Men inshaalloh robbil alamin har bitta gapimga oyat, hadis, salaf ummatni fahmidan dalil keltira olaman. Keltirib gapirib bera olaman. Aytayotgan gapimning hammasining dalili bor. U shariat shaxsiy odamlarni foydasiga ishlaydigan din emas u. Ya'ni o'zini qilayotgan jinoyatlarini jihod deb nomlab olsa, jihod bo'lib qolmaydi u. O'zini qilayotgan jinoyatini oqlash uchun to'tta o'lgan bolani rasmini jo'natib olsa, ular to'g'ri qilayotgan bo'lib qolmaydi u. Jihodning o'zini shartlari bor. Hijratning o'zini shartlari bor. Iyodotning o'zini shartlari bor. Bitta jamoat bo'lib olib Turkiyani MIT tashkiloti bilan birgalikda ishlayapti Abu Saloh. Ha, Abror aka? Bularni gapiga, bularni gapiga uchib hozir shuncha gapni gapirdim. Aqli raso odam uchun hujjat qoyim bo'ldi. Endi yana xohlaganimni qilaman desangiz, sizning hisobingiz Alloh taoloning o'ziga qoladi. Abror aka.
Siz o'ylamang, hozir eshitdim, bopladim buni, shuncha savol berdim, shuncha vaqtini oldim, bopladim buni deb o'ylamang. Men albatta bu qilgan ishimga ajr umid qilaman. Yo'q, hayol yo'q, hayol bo'lmasa. Men sizga ogohlantirib qo'yibman, hayolingizga bo'lmasa, mabodo ogohlantirib qo'yaman. Hozir men o'ylayapman. Abdulla jihod jihodmas, ular eshitmadi, demoqchi, shuna aytmoqchiman. Ya sizni qanaqa qilib men masalan qo'lingizdan tuta olayman. Xohlaganingizda eshitavering, lekin xato ularni qilayotgan ishi. Jihodmas ularni qilayotgan ishi. Abdulla qilgan jihod jihodmasmi shuni demoqchiman. Jihodmas. Oltita jihod turi bor. Qaysi turga kiramiz ratasiga? Qana qilib jihod bo'ladiki, u Turkiyani, masalan O'zbekistonni shariat hukmi bilan hukm qilmayotgan davlat deyapsiz, to'g'rimi? Rostdan ham shunaqa. Turkiya ham shunaqami? Turkiyada ancha-muncha narsaga ruxsat berib qo'yganki, mana odamlar. Yo, ruxsat bo'lsa ya, menga bizda ham o'sha siz gapga eshitish, siz sabrajat qilasizmi? Sizda sal maktabda ham yaxshi o'qimaganmisiz? Agar aytyapman, surat ko'raman, agar yaxshi o'qiganmi? Yaxshi. Yaxshi. Qirib yurgan bo'lardim, tanishibsa. Masxara qilyapsiz, ko'ryapsizmi? Erkak bo'ling, men sizga aytayapman. Men sizga gap gapiryapman. Qara, gapni yashir, Abror. Men tomdaman. Sen bo'ladigan gaplarni noto'g'ri gapiryapsan. Shuni bilib qo'y. Bu yerda haqiqiy jihod bo'layapti. Shuni bil. Masalan. Yolg'on. Mana musulmon odam yolg'on gapirmaydi. Men bilib turibman seni shomdaligingni. Seni shomdaligingni bilib turibman. Musulmon odam yolg'on gapirmaydi. Sen Toshkentdaman deyapsan. Musulmonmisan? Qana qilib sen mujohidlik nomini o'zingga loyiq deyapsan? Nomus bu gapni mujohid odam yolg'on gapirishi nomus. Sen mujohid emassan, yolg'onchisan. Kazzobsan. Kazzob odam musulmon bo'lmaydi. Tushundingmi? Bo'pti ya. Abdulla aka ertaga gaplashamiz. Sirli gaplar, chechoq qoldi. Ha, mana shu yolg'onlaringni fosh qilaman bo'lmasa, rozi bo'lasan.